Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, tomosha qilayotganingiz jonli efirdagi TV advokat ko'rsatuvi o'z faoliyatini boshladi. Kabinetli boshlovchi Hasanboy Ibrohimov va bizni doimiy hamkorimiz Farg'ona shahrida faoliyat olib boruvchi advokat Muzaffarjon Turdumatov. Muzaffar aka, yana bir bora xush kelibsiz. Ko'rib turganimizdan benihoya shodmiz. Yurtdoshlarimiz albatta bizga bemalol o'zingizni haq-huquqingizni qiziqtirgan savollar bo'lsa, ekranda raqamlar ko'rinishni boshladi, ya'ni 99 kodi bilan 699 66 raqamlariga qo'ng'iroq qilish imkoniyatiga egasiz. Advokatimiz mana shu yerda jonli efirda siz aziz teletomoshabinlarimizga javob beradilar. Undan oldin qo'ng'iroqlar bo'lishdan oldin Muzaffar aka odatiy, ya'ni sizga an'anaviy ko'rsatuvni boshida savol beraman. Bu gal ham savolim bor. Yurtdoshlarimiz orasida qarz berish ommalashib ketib qolgan. Nafaqat tanish bilish, balki qarindoshlar, aka-uka, jamiki yaqin insonlardan qarz olishadi. Mana shu qarz olishda juda ko'plab insonlar tushib qolishyapti. Qo'pol qilib aytganda, qarzni olgan odam yo chet elga juftayni rostlab yuboradi, qarzni bermaslik holatlari bo'lib qoladi. Buni oldini olish uchun nima qilish kerak o'zi? Qonunda bu choralari bormi o'zi? Juda kerakli savol. Yaqinda aynan shu mavzuda o'zim ham chiqish qilganman, nimaga? Ijtimoiy tarmoqlarda. Chunki bunaqa holatlar juda ko'payib ketyapti. Ko'pchilik o'sha bizni mentalitetimizdan foydalangan holda qarzini pul oladi, qaytarib bermaydi. Bunda endi qonuniy agar ish tutadigan bo'lsa, yutadi. Qonuniy. Ya'ni masalan aytaylik, men sizdan qarz so'rasam, siz qonuniy talab bo'yicha ish yuritishni menga aytasiz. Agar shunga men rozi bo'lsam, berasiz. Agar rozi bo'lmasam, demak bermaysiz. O'z-o'zidan berish niyati bo'lmaganlar mana shu yerda orqaga qaytadi. Ya'ni bu nima degani? Summa kichikroq bo'ladigan bo'lsa, masalan, 3 million 10 barobar hozirgi 1 barobar 375 ming bo'lsa, 10 barobar 3 million 750 ming. 10 barobargacha bo'ladigan bo'lsa, qarzdorlik so'rashi tilxat orqali. Ya'ni dollarda oladigan bo'lsa, 300 dollar, 300 dollargacha bo'ladigan bo'lsa, tilxat yozish kerak. Tilxatda ham agar to'g'ri yozmaydigan bo'lsa, u tilxat o'tmaydi. Tan olinmaydi. Tilxatda qarz oluvchining familiya ismi sharifi, qarz summasi miqdori aniq, qaytarib berish muddatlari aniq ko'rsatilishi kerak. Yozilishi kerak. Ko'rsatilishi kerak emas, ko'rsatilishi shart. Qaytarish muddatlari ham ko'rsatilishi kerak, imzolanishi kerak, pasport ma'lumotlari bo'lishi kerak. Iloji bo'lsa pasportdan ham nusxa olib qo'yish kerak bo'ladi. Agar summa katta, yuqori bo'ladigan bo'lsa, unda shartnoma tuzilishi kerak. Notariusga borsa, notariusda qarz shartnomasi bor. Qarz shartnomasini tuzib, notarius tasdiqlab bergandan keyin bu shartnoma sudda ham huquqni muhofaza qilish organlari tomonidan tan olinadi, yuridik hujjatga aylanadi. Endi summa katta bo'lsa, aytaylik, qaytarib bermaslik nimasi ko'proq bo'ladigan bo'lsa, iloji bo'lsa, garov olsin. O'sha summaga yarasha. Muzaffar aka, yana bir qo'shimcha kiritaylik. Mana shu qarz olish jarayonida mana siz shartnoma qilyapsiz-ku, ayrim holatlarda insonlar o'sha ishonchnoma sifatida videoga olishadi. Mana shu insonga men qarz beryapman, olyapti, rostdan ham video. Bu qonunda o'zi bormi? Bor, bu dalil hisoblanadi. Dalil hisoblanadi. Qo'shimcha dalil. Qo'shimcha dalil bu o'sha holatni tasdiqlab beruvchi dalil. Syomka, zapislar bo'ladi. Yozuvlar, mana shular hammasi dalil hisoblanadi va inobatga olinadi bular. Tushunarli. Endi summa katta bo'ladigan bo'lsa, albatta garov olish kerak. Garov olish. Masalan, o'sha qarz oluvchi nomida nima bo'lsa, transport vositasi bo'ladimi, uy bo'ladimi, uchastka bo'ladimi, o'zi nomida bo'ladigan birorta mulkni garov sifatida garov shartnoma tuzib turib oladigan bo'lsa, yana ham xavfsizroq, yana ishonchli, yana maqsadga muvofiq bo'ladi. Tushunarli. Bizga qo'ng'iroqlar kelishni boshlagan Muzaffar aka, biz juda ham xursandmiz. Ekranda raqamlar ko'rinib turibdi. Siz ham huquqiy masalalarda o'zingizni qiynab kelayotgan savollar bo'lsa, qo'ng'iroq qiling va advokatimiz jonli efirda javob beradilar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Rahmat, siz jonli efirdasiz. Tanishib olamiz. Qayerdan kim? Shahrixondan Elmurod. Elmurod aka, advokatimizga savolingiz bormi? Albatta bor savolim. Marhamat. Hozir gapirgan gaplar rasmiy yo'qdan, o video montajlar, o'shalar to'g'risidagi gaplar hammasi eshitdim, ular hammasi to'g'ri.
Yana bitta savolim advokatimizga. Men o'zimni nomimga bir bola, bo'ydoq bolaga, uylanmagan bolaga telefon olib berganman kreditga, u to'lamadda qamalib ketib qoldi. Endi nima qilsam bo'ladi men? Savol uchun Javob uchun oldindan rahmat. rahmat. Aloqani uzyapman, ko'rsatuvni ko'rib turasiz. Ommaviy savol bo'ldi. Juda ham ko'p Ommalashgan mana shu ommalashgan nima, juda ko'p odamlar o'zini nomiga boshqalar uchun telefon olib berishadi. Kreditga. Kreditga. Endi bu holatda qonuniy shartnomaga asosan o'zini nomiga olib beryapti. Endi kredit beruvchiniga qiziqtirmaydi kim uchun? Fakt bu o'zi olgan, o'zi shartnomaga imzolagan, barcha huquq va majburiyatlarga rozi bo'lgan, shartlarga rozi bo'lgan. Endi bu holatda nima qilish kerak? Agar haqiqatda o'sha kimga olib bergan bo'lsa, u qamalib ketgan bo'lsa, kreditni bu akamiz savol bergan akamiz o'zi 100% qoplash kerak. Kreditni yopish kerak. Yopish kerak. Chunki yopmaydigan bo'lsa, penya shartnomaga asosan penya nima bo'ladi, ko'payadi. Ko'payishdi boshqa. Penya hisoblanadi. Keyin chora ko'rishni boshlashadi. Agar to'lamaydigan bo'lsa, sudga beradi. Sudga bergandan keyin albatta sud ko'rib chiqqan uchun davlat boji, pochta xarajatlarini qo'shadi. U qarorni ijro varaqasi MIPga boradi. MIP ham o'zining xizmatini qo'shadi, ijro yig'imini. Hali 10 millionlik narsa bor 15 millionga aylanadi. O'shaning uchun eng to'g'ri yo'l va qonuniy yo'l oyma-oy to'laydimi, bitta qilib to'laydimi, farqi yo'q. Kreditni qoplash kerak bo'ladi. Chunki o'zi nomiga olgandan keyin huquq va majburiyat va javobgarlik uni bo'yniga tushadi. Kredit oluvchini. Qamoqdan chiqib qaytib kelsa qarzini undirib olish mumkin. Endi undirish masalasiga o'taman. Undirib nima qoplab bo'lgandan keyin to'liq qoplab bo'lgandan keyin kredit yopilib bo'lgandan keyin hamma hujjatlari, to'lov kvitantsiyalarini, hamma hujjatlarini, shartnomalar saqlab qo'yish kerak bo'ladi. Ichki ishlarga murojaat qiladi. Ichki ishlar o'sha nimani ikkala tarafdan tushuntirish oladi. Faktlar aniqlanib, o'z tasdig'ini topgandan keyin haqiqatda palonchi uchun olib berganman o'zim nomimga, u odam haqiqatda men uchun olib bergan, men to'lovni qilmaganman, mana holat bo'lib qolgan, subyektiv sabablarga ko'ra jazoni o'tash maskanida bo'lib qoldim, to'lalmadim degan holatlar qog'ozga tushish kerak bo'ladi. O'shandan keyin ichki ishlar tushuntirishni oladi, lekin oxirigacha hal qilmaydi bu masalani, chunki bu yerda shartnomaviy masalalar bo'lyapti. Shartnomaviy masalalarni ichki ishlar hal qilmaydi, uni fuqarolik sud hal qiladi. Fuqarolik sudi. Ushbu holat bo'yicha jinoyat alomati mavjud bo'lmaganligi sababli fuqarolik sudda hal qilasiz deb huquqlarini tushuntirib, javob xat bilan murojaatni rad qiladi. Endi keyingi harakatimiz sudga murojaat qilish kerak bo'ladi, lekin sudga da'vo kiritayotganda hali ichki ishlarda mavjud bo'lgan tushuntirishlardan nusxa olish kerak bo'ladi. Uni to'g'ridan to'g'ri o'zi ola olmaydi. Birorta advokat bilan nima qilsa yollasa, advokat olsa, xizmatidan foydalansa, advokatlik so'rovi bilan ichki ishlarga murojaat qilib, hali deladan kerakli bo'lgan hamma hujjatlarni olib, foto nusxasini olib, da'vo kiritib, da'voga o'sha hujjatlarni ilova qilib, sudga taqdim qiladi. Sudda holat ko'rib chiqiladi. Haqiqatda ham o'sha da'vo talabi o'zini tasdig'ini topadigan bo'lsa, o'sha nimani kredit to'lagan shaxsni hisobiga undirib berish qaror chiqariladi va qarorni ijrosi majburiy ijro byurosi tomonidan amalga oshiriladi. Tushunarli. Xo'p, azizlar, bizda reklamadan so'ng yana jonli efirga qaytamiz. Aziz teletomoshabinlar, TV advokat ko'rsatuvi davom etadi. Albatta biz yuqorida aytib o'tganmiz, ekrandagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qilish imkoniyatiga egasiz. Huquqiy masalalarda o'zingizni qiynab kelayotgan savollar bo'lsa, advokatimiz shu yerda, studiyamizda to'g'ridan-to'g'ri jonli efirda javob beradilar. Bizda qo'ng'iroqlar bor, qabul qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz jonli efirdasiz, tanishib olamiz. Qayerdan ekan? Namangandan aka, so'rash bor edi. Marhamat, eshitamiz. Hop, 2 yilga cheklovli qamoq berilganida. Hop. O'sha armiyaga chaqiryapti, borsam bo'ladimi?
Savol Savol tushunarli. tushunarli. Aloqani uzyapman. Ko'rsatuvimizni ko'rib turasiz. 2 yilga qamoq ozodlikdan cheklash bo'lsa, uy qamoq deyiladi bu. Bunda endi bu jazo o'tash hisoblanadi bu. Jazoni o'tash davrida davlat tomonidan majburiyatlar bajarilishdan to'xtatiladi. Ya'ni o'sha sud hukmini nimaga voyenkomatga taqdim qilish kerak. Voyenkomatga taqdim qilganda o'sha sud hukmiga asosan harbiy majburiyat to'xtatiladi. Vaqtinchalik. Lekin o'sha muddat tugagandan keyin agar harbiy xizmat muddati, ya'ni 27 yoshgacha bo'lgan muddat o'tib ketmagan bo'lsa, unda o'sha 1 oylik muddatda o'sha o'zini to'lovlarini amalga oshirib, keyin 1 oylik muddatda harbiy xizmatni o'tash mumkin bo'ladi. Tushunarli. Keyingi qo'ng'iroqni qabul qilamiz demoqchi edim, uzilib qoldi. Yana bir ma'lumotni aytib o'taman. Bizga qo'ng'iroq qilayotgan paytingizda sifatli aloqa joyiga o'tib oling. Televizorning ovozini pasaytirib qo'yasiz, efir madaniyatiga amal qilasiz degan umiddamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Jonli efirdasiz. Advokatimizga savolingiz bormi? Ha, savolim bor edi. Eshitamiz. Aka, men pilla qutib baqaman-da. Xo'p. Shu yer soliqdan misoldan ozod qilingan edik. Shu osmon olg'anmidi deb shuni so'ramoqchi edim. Savol tushunarlimi Muzaffar aka? Tushunarli. Savol tushunarli ekan. Siz bilan aloqani uzyapman. Ko'rsatuvimizni ko'rib turasiz. Advokatimiz javob beradilar. Endi bu bo'yicha soliq idorasida aniqlik kiritish kerak bo'ladi. Hozir men qaysi normativ hujjatga asosan o'sha menimcha bu narsa hozir imtiyoz, ma'lum bir imtiyozlari bor. Chunki hamma ham bu narsani qila olmaydi. O'sha ma'lum bir nimalarga, fuqarolarga mana shu ishlarda yuklatilganligi uchun, o'ziga yarasha mehnat mashaqqati borligi uchun davlat tomonidan imtiyozlar belgilangan. Soliqdan bo'lgan imtiyozlar va boshqa yana qanaqadir shart-sharoitlar bo'lishi kerak. Aynan o'sha soliq bo'yicha imtiyozlar borligini bilmoqchi bo'ladigan bo'lsa, o'sha o'zini yashab turgan hududiga xohlasa og'zaki, xohlasa yozma ravishda, agar yozma ravishda murojaat qilsa ham yana ham yaxshi bo'ladi, maqsadga muvofiq bo'ladi, chunki ular yozma javob beradi. Qaysi normativ hujjatga asosan, masalan, soliq kodeksining qaysi moddalariga, o'sha prezident farmonimi, Vazirlar Mahkamasi qarorimi asosan qaysi muddatga, qancha, qaysi soliq turlaridan ozod qilinganligini rasmiy javobini ham olish mumkin bo'ladi. Shuning uchun soliq idorasiga borib unga batafsil ma'lumot olish kerak. Assalomu alaykum. Siz jonli efirdasiz, balandroq gapirasiz. Advokatimizga savolingiz bormi? Ha, bor. Eshitamiz. Xo'p. Biz 3 nafar farzandimizda. Xo'p. Taraklar bor. Kattasi akam 15 yildan beri qamoqda. Eshityapmiz. Keyin otamlar bor. Men eng kichkinasiman, ajrashganman. Bir nafar qizim bor. 5 yildan beri ajrashganman. Uyda o'tiraman-da. Xo'p. Men bilganim yo'q edi. Dadamlar uyda unaqa qilib beribdi. Ana xatlar beribdi. Opamning nomiga men bilganim yo'q edi. Xo'sh. Keyin men bilganim yo'q edi. Keyin opamlar kelyapti, uydan chiqib, meni nomimda xatlar o'qib bergan deb unaqa qilyapti. Keyin 1-2 marta uydan chiqarib yubordi. Mahalla aralashib, hozir uyda o'tiribman. O'shanga agar men uy-joy bering deb nima qilgan bo'lsam, menga ham nima qiladimi? Uy-joy bo'linadimi endi? Ota-onangiz hayotmi? Ha, ota-onam hayot, men bilmayman. U Endi nima, xatlash degan narsa bor, hadya qilib bergan bo'lishi mumkin yoki vasiyat sifatida qoldirgan bo'lishi mumkin. hadya qilib beribdi-da. Nima qilib beribdi? Hadya qilib bergan bo'lsa, hadyani bekor qilish faqat hadya beruvchini o'zini ixtiyorida. Ya'ni shu uy otangiz yoki onangiz nomidan bo'ladigan bo'lsa, opangizlar nomiga hadya qilib bergan bo'lsa, notarius orqali o'sha hadya shartnomasini bekor qilsa, bekor qilgandan keyin o'zlari nomiga qaytgandan keyin o'sha siz ham farzandsiz, siz ham u uyda ulushingiz bor. Siz ham merosxo'r hisoblanasiz. Bir qismini sizning nomingizga hadya qilib berishlari mumkin. Endi buni
ota-onangiz o'sha o'zlari hal qilish kerak bo'ladi. Chunki siz hozir sudga berganingiz bilan ham sizni nimangiz inobatga olinmasligi mumkin, chunki ota-onangiz meros beruvchilar hayot. Agar aytaylik, opangiz ularni aldab, majburlab, kuch ishlatib yo boshqa qilib majburlab imzosini qo'ydirib yoki imzosini o'zi qo'yib qandaydir bir noqonuniy yo'l bilan o'zining nomiga o'tkazgan bo'lganda, unda sudga berib siz o'sha hadyani bekor qildirishingiz mumkin edi. Lekin ongli ravishda o'zlari ixtiyori, xohish ixtiyori bilan opangiz nomiga o'tkazib bergandan keyin siz hech narsa qila olmaysiz. Faqatgina kelishuv yo'li bilan bu narsani hal qilish mumkin. Ya'ni shu hadya shartnomasini bekor qilib, agar 100% hammasini o'tkazib bergan bo'lsa, bir qismini opangizga o'tkazib berib, bir qismini sizga o'tkazib berishlari mumkin. Ya'ni ular hal qiladi. Siz ular bilan gaplashib nima qilishingiz kerak-da endi. Kelishuv asosida bo'lish kerak. Inshaman desam, opam har kelganda chiqib ket deb nima qilyapti-da. Men yosh bolam bor, o'shanga qanday nima qilaman ekan desam, mahalla komiteti bilan gaplashgandim. Endi yashab tursin deyapti. Menga kvartira olib chiqib ketyapti. Nima qilishni bilmayapman to'g'risi. Endi bu bilasiz, mahallaning aralashuvi bilan yashab tur degani bilan bu vaqtinchalik narsa-da. Xohlagan paytda majburiy chiqarish qilib sudga berib turib, sudning qaroriga asosan majburiy ijro tomonidan sizni o'sha nima qilib chiqarib yuborishlari mumkin. O'shaning uchun siz kerakli joylarga endi faqat maslahat yo'li bilan yordam berish mumkin. Masalan, mahalla ham, shu mahallaning raisi ham ota-onangizni chaqirib gaplashib, agar ota-onangizni unatishadigan bo'lsa, birgalikda notariusga borishlaring kerak. Notariusda o'sha hadya shartnomasini bekor qilib, qaytadan hadyaga endi sizni ham qo'shib qo'yishlari kerak. Sizga o'sha uyni bir qismini meros sifatida ajratib berishlari kerak bo'ladi. O'shanda siz uyli bo'lasiz. Boshqa buni nimasi yo'q. Salomat bo'ling, qo'ng'iroq uchun minnatdorchilik bildirib qolamiz. Albatta, ota-onasi bilan muhokama qilib hal qilish imkoniyatiga ega ekan yurtdoshlarimiz. Biz qo'ng'iroqlarni qabul qilishda davom etamiz. Aziz teletomoshabinlar, mutlaqo bepul. Ekranda raqamlar ko'rinishni boshlagan. Assalomu alaykum. Alo. Assalomu alaykum. Siz jonli efirdasiz. Yaxshimisiz? Rahmat. Advokatimizga savolingiz bormi? Savolim bor edi. Eshitamiz. Bizni uyimizning hujjatida muammo bor-da. Yuqori Visokovoltni yonida joylashgan uy. Xullas, uyda qarori yo'q. O'shaning uchun uy qaynonam nomlarida egalik huquqi yo'q. Shu egalik huquqini tiklashimiz uchun biz qaror olishimiz kerak, qaror bermayapti. Visokovoltni yonidaligi uchun uy buzilishi shart degan taqiq qo'yib qo'ygan. Qanday yo'l tutsak bo'ladi? Savol tushunarli. Savol tushunarli, aloqani uzyapman. Ko'rsatuvimizni ko'rib turasiz. Rahmat. Hozir o'zboshimchalik bilan qurib olgan joylarga yoki egalik huquqi yo'q, hujjatlarda bir kamchiligi bor, asosi yo'q joylar, masalan, hokimning qarori yo'q bo'lsa, prezidentimiz tomonidan Oliy Majlis tomonidan qonun tasdiqlandi. Shu yil 2024-yil adashmasam, noyabr 5-noyabrdan kuchga kirgan. Avgustda chiqqan edi. Qonuniylashtirish bo'yicha hozir ishlar olib borilyapti. Mahalla fuqarolar yig'in tomonidan hududlar bo'yicha kadastr, o'sha hududlarda kadastr bo'limlari tomonidan hujjat qilib berilyapti. O'sha kadastr hujjatlariga asosan keyin davlat ro'yxatidan o'tkazilib, mulkiy huquq, egalik huquqi shakllanyapti. O'shaning uchun bular ham murojaat qilish kerak bo'ladi kadastrga. Agar o'sha qonun talabiga javob beradigan bo'lsa, hujjat qilib beriladi. Faqat kutish kerak bo'ladi, nimalarga bo'lingan o'zi. Kadastrga murojaat qilish kerak. Endi agar kadastrga murojaatda agar rasmiy ravishda murojaatlari rad qilinadigan bo'lsa, unda sud orqali hal qilishi mumkin. Sud ham ko'rib chiqib, agar qandaydir qonuniy hal qilish mumkin bo'ladigan bo'lsa, hal qilib berishlari mumkin bo'ladi. Tushunarli, biz keyingi qo'ng'iroqni qabul qilamiz. Assalomu alaykum. Alo, assalomu alaykum. Siz jonli efirdasiz. Advokatimizga savolingiz bormi? Advokatga savol bor edi. Eshitamiz. Biz 4 yil oldin qo'shnimizdan chek sotib oldik-da. Xo'p. Uni qarori yo'q edi. Qandaydir dela kadastr anaqasi bor edi, qarori yo'q edi. Notarial idorasidan
o'tkazib olamiz dedik, qarori yo'q, notariat tasdiqlamaganda, qarorni olib kelinglar, keyin ana qolsot qilib beraman degan. Shunga mahallada guvoh bilan syomka tilxatlar bilan o'sha chekni olganmiz. Endi qanday qilib o'tkazib olamiz? U ayol hozir shaharda yashaydi, domda yashaydi. Tushunarli. Savol tushunarli. Siz bilan aloqani uzyapman. Ko'rsatuvimizni ko'rib turasiz. Bu savol ham xuddi bundan Yuqori avvalgi savol bilan bir xil. Ya'ni joyda o'sha uchastkani huquqiy hujjatlari yo'q. Hujjatlari yo'q, egasi bor, lekin qarori yo'qda. Xuddi shu tartibda o'sha prezidentimiz Oliy Majlis tomonidan qabul qilingan qonun bilan hozir mana shunaqa yer uchastkalari, ko'chmas mulklar, kvartiralardan tashqari qonuniylashtirib hujjatlari qilib berilyapti. Xohlasa davlat xizmatlariga murojaat qilsin, xohlasa to'g'ridan to'g'ri kadastrga murojaat qilsin. Ular tomonidan ko'rib chiqilib, o'sha o'zini ro'yxatiga qo'shadi va bosqichma-bosqich hududlar kesimida nimalar qilib berilyapti. Qilib berishadi. Albatta. Xo'p, qo'ng'iroqni qabul qilamiz. Assalomu alaykum. Ha, alaykum assalom. Siz jonli efirdasiz, TV advokat ko'rsatuvdasiz. Advokatimizga savolingiz bormi? Ha? Advokatimizga savolingiz bormi? Borda savol. Eshitamiz. Televizorga qaramasdan telefonga gapiring, hurmat. Ha, telefonga gapiraymi? Ha, telefonga gapiring, televizorga Men qarang. o'g'limning nomiga 2019-yili kriz olyapti ekan, kriz Bo'yda tumanidan. Aslida biz Ko'prik tumanida yashaymiz. 2019da bir ayolning nomiga bankdagilar tilini bitta qilib, umuman o'g'limni qo'li ham emas, qalbaki Ko'prik rayonida yashayib turgan bolani Bo'yda rayonida yashaydi qilib, nima olgan? Kredit. Ijtimoiy kredit olgan. Pasportidagi o'sha yashash joylarini ham o'zgartirgan ular. Pasport ham qalbaki, qo'llari ham qalbaki. Endi hozir biz shu mana 1 yildan oshdi, juda zerikdik. O'g'lim ish haqisidan olib qolyapti endi davlat. O'g'lim umuman u pulni olmagan, ijtimoiy kredit olgan. U ayol Rossiyaga ketgan, buni bankdagilar hammasi biladi. Tushunarli ekan. Hammasi biladi. Mana hozir buni Bo'yda tumaniga berganman, nimaga berganimiz ham hech qanday chora ko'rmayapti. Opajon, siz savolingiz advokatimizga tushunarli. Raqamingizni olib qoldilar. Qisqacha javobni esa reklamadan so'ng javob beradilar. Bizda reklama tomosha qilib turasizlar. Ana undan so'ng yana davom etamiz. TV advokat ko'rsatuvi aziz teletomoshabinlar davom etadi. Bizda qo'ng'iroqlar to'xtagani yo'q, ularni qabul qilamiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Jonli efirdasiz. Advokatimizga savolingizni berishingiz mumkin. Marhamat. Xo'p, rahmat. Salomat bo'linglar. Advokat uka, meni olgan chekim meni nomimda. Olganimdan shunaqasiga, lekin o'g'limning nomidan solig'ini to'lab kelyapman. Shu narsani men o'tkazib berishim kerakmi yoki qancha bir muddatdan keyin o'zidan o'zi o'g'limning nomiga o'tib qoladimi? Javob uchun oldindan rahmat. Tushunarli Muzaffar aka? Tushunarli. Salomat bo'ling, aloqani uzyapman. O'zidan o'zi avtomatik tarzda o'tib qoladi degan ko'pchilik savol beradi. Unaqa narsa yo'q. O'zingizning nomingizga qaror bo'lsa yoki sotib olgan bo'lsangiz, avvalambor o'zingizning nomingizga kadastr hujjatlarini qildirib, davlat ro'yxatidan o'tkazganingizdan keyin mulkiy huquq paydo bo'ladi. Siz tasarruf etishga, sotishga, hadya qilishga o'shanda huquqingiz bo'ladi. Agar faqatgina hokimning qarori bo'lib, qolgan hujjatlar qilinmagan bo'lsa, bunda hozir sizda hech qanaqa mulkiy huquq yo'q. O'sha avvalambor hamma hujjatlarni oxirigacha yetkazing, kadastrni qiling, davlat ro'yxatidan o'tkazing. Agar bu narsa qilingan bo'lsa, egalik sizga o'tgandan keyin 3 yil kutasiz. Chunki 3 yil muddatda egalik qilmasdan turib sotib olsangiz, o'sha uyning narxiga 12% daromad soliq hisoblab qo'yiladi. Juda katta summa bo'ladi. Hozir ko'pchilik
mana shunaqa misollar bilan nima qilyapti? Olganu yoki kimdir hadya qilib bergan bo'lsa, darrov sotib yuborgan. Ha. Sotib yuborgan 3 yil ichida, masalan 1 yil o'tmasdan 2 yildan keyin 3 yil bo'lmasdan sotib yuborgan. Keyin oradan ancha o'tgandan keyin tomdan tarasha tushgandek 60 million 70 million soliq kelyapti. Hali shok holatda keyin chiqishyapti. Nima qayerdan keldi bu? Nima uchun keldi? Men nima ish qilib qo'ydim degan narsalar bo'ladi. Soliq kodeksining 378-moddasi adashmasam 3 yil egalik qilmasdan turib tasarruf etib yuborsa, sotib yuboradigan bo'lsa 12% daromad soliq to'lanadi deb qo'yilgan. Endi bu akamizga ham o'zining nomiga to'liq o'tgan, davlat ro'yxatidan o'tgan vaqtdan boshlab 3 yil muddat o'tkazib turib, keyin o'g'lin nomiga hadya qilib berishi mumkin yoki 6 soat shartnomasiga asosan sotib yuborishlari mumkin bo'ladi. Tushunarli. Muzaffar aka yuqorida 3 ko'priklik opamiz qisqacha savol bergandi. Mana shunga ozgina ma'lumot berib berasiz. Ya'ni demak, bu yerda tushunishim bo'yicha o'g'lin nomiga bank xodimi va boshqa uchinchi shaxs tomonidan kelishgan holda kredit rasmiylashtirilgan, imzolar soxtalashtirilgan va o'zlashtirib yuborilgan. Bu 100% jinoyat. Bu bo'yicha nima qilish kerak? Bu bo'yicha to'g'ridan-to'g'ri prokuraturaga murojaat qilish kerak. Yozma ravishda kerakli hujjatlarni taqdim qilgan holda va arizada o'sha shaxslarning ismlari ko'rsatilishi kerak. Kim ishtirok etgan, kimdan gumonlanyapti, bank xodimi bo'ladimi, boshqa uchinchi shaxs bo'ladimi, aniq ma'lumotlar ko'rsatilishi kerak bo'ladi va prokuraturaga chaqirilgan paytda o'sha batafsil ma'lumot tushuntirish xatini yozib berish kerak bo'ladi. Bu yerda 100% jinoyat bor agar gapirgan gaplar o'zini tasdig'ini topgan bo'lsa. Tushunarli. Keyingi qo'ng'iroqni qabul qilamiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Jonli efirdasiz. Advokatimizga savolingizni berishingiz mumkin, faqat balandroq ovozda, telefonga yaqinroq holatda. Hozir men televizorda ko'rib o'tiribman. Hozir qaynatam 2 yil bo'ldi o'tganiga. Xo'p. Qaynam 1 yil bo'ldi o'tganiga, nomimga o'tkazib bering deganda, xo'jayin unamadi o'tkazgani. Endi qaynatam o'tgandan beri mana 4 yil 5 yil bo'ldi, soliq to'laganimiz yo'q hali. Xo'p. Boshimiz qatiyib o'tiribmiz, endi hozir qanday qilib nomimizga o'tkazish mumkin? Hamma bola chaqalarimiz nomi nima qo'l qo'yish kerak ekan, shunday o'tarimiz. Bu to'g'rimi? Opajon, sizni telefon raqamingizni yozib olyapmiz. 88 kodi bilan. Qayerda yashashadi? Qayerdansiz? Oltinko'l tumani. Oltinko'l tumani. Namangan viloyatimi? Yo'q, Andijon. Andijon viloyati, Oltinko'l tumani. Ismingiz? Odina. Odina opa. Xo'p, tushunarli. Odina opa, siz raqamingizni advokatimiz olib qolyaptilar. Batafsil ma'lumot beriladigan bo'lsa juda ko'p vaqt olinadi. Bitta meros ishi boshlanishi kerak bo'ladi. O'sha ota-onadan qolgan mulk farzandlar o'rtasida bo'lishish bo'yicha meros ishi notariusda ochiladi. Agar farzandlar o'rtasida hech qanday kelishuv bo'lmasa, talashib qoladigan bo'lsa, boshqa bo'ladi, nizo bo'ladigan bo'lsa, unda sudga murojaat qilish kerak bo'ladi. Endi agar alohida keyin gaplashadigan bo'lsak, men batafsil keyin o'zlariga tushuntirib nima qilaman. Odina opa, salomat bo'ling, qo'ng'iroq uchun rahmat. Ayrim masalalar juda ko'plab muhokamalar qilinadi, juda ko'plab surishtiruv ishlari olib boriladi. Shuning uchun biz mana shunaqangi mavzularda, mana shunaqangi savollarda raqamlarni olib qolamiz. Advokatimiz o'zlari batafsil ma'lumot beradilar. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Siz jonli efirdasiz, TV advokat ko'rsatyapti. Iltimos televizoringizni ovozini pasaytirib qo'ying. Eshityapsizmi bizni? Advokatga savol bor. Marhamat. Savolingizni berishingiz mumkin. Eshityapman. Televizorda. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Aha. Va alaykum assalom. Meni o'g'limga Alo. Aloqani uzishga majburman. Hurmatli teletomoshabinlar, efir madaniyatiga amal qilinglar. Bizga qo'ng'iroq qilayotganingizda televizor bilan gaplashmang. Qo'lingizdagi mobil telefon bilan gaplashing. Televizorning ovozini pasaytirib qo'ying. Bizga qo'ng'iroq qilgan paytingizda chalg'ib qolmaysiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz jonli efirdasiz, TV advokat ko'rsatuvida. Marhamat, advokatimizga savolingizni berishingiz mumkin. Hozir televizorda ko'rib turdim. Xo'p. Nima?
Advokatga savolim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shu 1 yil bo'ldi kelinimiz vafot etganiga. Xo'p. U avariya bo'lib olamdan o'tdi. Avariya qilib yuborgan bola bizga mablag' to'laydigan bo'ldi. U bola mablag' to'lamadi, qochib ketdi. Shu bilan endi 1 yil bo'lgani uchun boshqatdan sud bo'lmaydi, deyapti. Xo'p. Eshityapmiz sizni. Sud bo'lganmidi? Sudga yetib bormadi. Nima ukam bilan kelishilib, nima summa to'laydigan bo'ldi. U bola shu bilan 4 oy to'ladi-da, qaytib Toshkentga qochib ketgancha kelmadi u bola. O'zaro og'zaki kelishgansizlar, pulni to'lamagan, chiqib ketgan. Endi sizlar nima qilmoqchimiz shunga? Murojaat qilyapsizlar. Biz sudga qaytadan sud bo'lsa bo'ladimi deb bordik advokatga, tergovchini oldiga borsak, yo'q bo'lmaydi deyapti. U kelishuv tergovchini oldida bo'lganmi? Ha, kelishuv tergovchini oldida bo'lgan. Summalar kelishilganmi, yozilganmi? Ha, summalar kelishilgan. Demak, u majburiyatini oxirigacha bajarmagan. Zarar qoplanmagan to'liq, to'g'rimi? Ha. Bo'ldi, tushunarli. Tushunarli, aloqani uzyapman. Javob beradilar advokatimiz. Marhamat. Endi bu holat bo'yicha sizlar ichki ishlarga murojaat qilishlaringiz kerak bo'ladi. Qayerda yashashini so'rab olmayapmiz. Agar nima bo'ladigan bo'lsa, keyin efirdan keyin batafsil ma'lumot beriladi bu bo'yicha. Ichki ishlarga murojaat qilinadi. Sud bo'lmaydi degan tushunchalar bu noto'g'ri. Bular huquqlari bor. Barcha huquqlardan foydalanish imkoniyatiga ega. Endi o'sha tergovchi tomonidan zarar to'liq qoplantirib bergandan keyin deloni yopish kerak edi. Endi o'rtalarida kelishuv bo'lgani uchun, bular ham rozi bo'lgani uchun deloni bekitib qo'ygan bo'lishi mumkin. Endi qanday holat bo'lgan, uni biz bilmaymiz. O'sha batafsil keyin ma'lumot beramiz. Lekin ichki ishlarga murojaat qilish kerak bo'ladi. Tushunarli. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz jonli efirdasiz. Jonli efirdamiz, mana televizorda olmadim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Televizorni o'chirib qo'yish ilojisi bormi, ovozini? Ma'lumotni o'chiryapman. Ovozini o'chirib qo'ying. Men o'chiryapman. Marhamat. Endi advokatimizga savolingizni berishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Meni 830 yer uchastkam bor-da. Xo'p. Uni oldida ajarni hovuz degan narsa bor. Ha. Ajarni hovuz degan narsa bor. Bundan bir 4 yil oldin mahalla reisi oldingi reisdan hozir yangi reis bo'lgan. O'sha reis meni ko'chani u tomonimdagi qo'shnimga nima qilib berganda endi u. Nima qilib bergan? O'sha hovuzga siz qaraysiz deb nima qilgan endi. Endi o'sha meni endi yer uchastkamga kirishga hech qanaqa yo'l qolmadi hozir. Endi hozir u odam endi to'siyapti-da, endi o'sha yerda o'rab olish nimasi bor, harakatiga tushibdi. Endi men kimga murojaat qilishim kerak? Savol tushunarli Muzaffar aka? Savol tushunarli ekan, siz bilan aloqani uzyapmiz. Ko'rsatuvimizni ko'rib turasiz, advokatimiz javob beradi. Har qanaqa yer bilan bog'liq bo'lgan nizoli holatlar bo'yicha o'sha har bitta shahar tumanda kadastr palatasining bo'limlari bor. Bu bo'yicha ham kadastr o'sha o'zlarining hududida tumandagi kadastr bo'limiga ariza bilan murojaat qilish kerak bo'ladi. Ular hujjatlarini ko'radi, chizmalarini ko'rib turib, o'shanga qarab turib, o'sha nizoni hal qilib beradi. Tushunarli. Assalomu alaykum. Assalomu. Va alaykum assalom. Siz jonli efirdasiz, TV advokat ko'rsatuvdasiz. Advokatimizga savolingizni berishingiz mumkin. Marhamat. Savolim shunday bo'ladi dedi. Hozir birovning nomiga kreditlar rasmiylashtirib tashlayapti-ku. Xo'p. O'sha bo'yicha men ishda tanishim anov qo'ygandi. Fuqarolar sudiga murojaat qildik. U bola
qamalib chiqqan ekan. Xo'p. Endi zararni qoplab berilmagan, u bola qochib yuribdi. O'shaning hisobiga qanday yordam bera olamiz, qanday qayerga murojaat qilishda hozir boshimiz qotib turibdi. Fuqarolik sudiga murojaat qildilaringmi? Ha, fuqarolik sudiga murojaat qildik. Nima bo'ldi? U bolani qamalib chiqqan ekan, qamalib bir yil qamalib chiqqan ekan, zararlar qoplanmagan ekan. O'sha hisobiga u bola telefonlarga javob bermay qochib yuribdi. Hozir ochiqdami? Ochiqda. Ochiqda bo'ladigan bo'lsa, uni majburiy keltirish degan narsalar bor, sudda o'zini vakolati bor. Sud tugadimi yo arizalar rad qilindimi, nima bo'ldi? Hech narsa bo'lmadi. Xudo o'sha bo'yicha. Короче, moddiy tomonidan imkoniyati yo'q. Sudga, fuqarolar sudiga to'lov bor ekan, ularga o'shanaqa imkoniyati yo'qligi uchun hech yerga harakat qila olmayapti. Tushunarli, aloqani uzyapman. Ko'rsatuvimizni ko'rib turasiz, advokatimiz. Hozir mana sudda ko'rib chiqildi deyapti. Undan keyin moddiy qiynalgani uchun sudga murojaat qila olmadi, davlat bojlari to'lalmadi deyapti. Savol o'zi hali noto'g'ri berildi, tushunarsiz. Endi bu holat bo'yicha o'sha summani undiradigan summaning 4% miqdorida davlat boji to'lasa, keyin sud ko'rib chiqadi. Davlat boji to'lash kerak bo'ladi, keyin sud o'sha haqiqatda nima tasdiqlanadigan bo'lsa, holat o'sha nimaga qochib yurgan javobgar hisobidan undirishga qaror chiqarib beradi. Undan keyin sudning qaroriga asosan uni oqtarib, topib, undan undirib berish masalalarida Majburiy ijro byurosi shug'ullanadi. O'shaning uchun bular sudga murojaat qilish kerak bo'ladi. Tushunarli. Xo'p, qo'ng'iroqlarni qabul qilishda davom etamiz. Sifatli aloqa joyiga o'tib oling, imkon boricha. Ana o'shanda biz savolingizni to'la to'kis, tiniq va ravshan eshitib olamiz. Mana shu amallarda ham e'tiborga olib qo'ying. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz jonli efirdasiz, advokatimizga savolingizni berishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Advokat aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, yaxshi, rahmat. Sizga savolim Namangan viloyati sud sudlaridan telefon qilyapman. Eshityapmiz. Xo'p, ana xullasga 84-yildan beri o'zim nalov to'lab beraman yashab turgan uyimga. Dadamni ukalari uy meniki deb sudga ham berdilar. Keyin sudda hal bo'ldiki, 1 million so'mlik meni amadadamga amdaqa chiqarib berdi. Nima deydi? O'sha davlat mulkni ajratib berdi. Egalik huquqini menga belgilab berdi, lekin amakim hozir ham menga da'vo qiladi, mahalla tomga kelib ham uy meniki deydi. Aslida dadam solgan uy, onam solgan uy, meni aybim dadam ham, onam ham o'tib ketishganda, men nima qilsam bo'ladi endi? Sud qarorida sizni qismingizni belgilab berdimi? Ha, sud qarorida menga bergan egalik huquqini unga nisbatan ajratib bergan. O'sha paytda 1 million so'mlik narsa ajratib bergan, lekin ular kela oladilar hozir ham. Yo'q, sizga yer ajratish haqida qarorda ko'rsatilganmi? Ha, ko'rsatilgan. Shu bolaniki deb menga bergan. Ular noto'g'ri qilib nima deydi? Amdaqa o'z vositali bilan xo'sh, vasiyatni yozdirib olib, san noto'g'ri ish qilganlarda, shu uchun sud ham yana eng tagi yozib qo'yganki, boshqatdan yana ko'rib chiqilsin yozib qo'ygan. O'shanga harakat qilaveradi bu kishi. Tushunarli. Telefon raqamingizni yozib olyapmiz. 94 kodi bilan 507 41 74. 74. Ismingiz nima edi? Yoqubjon. Yoqubjon aka, qayerdansiz? Namangan viloyati sud rayonidanman. Yoqubjon aka, siz raqamingizni advokatimiz Muzaffar akamiz olib qolyaptilar. Batafsil o'z keyin sud qarorlarini ko'rib chiqib keyin maslahat beriladi. Tushunarli. Rahmat. Salomat bo'ling, rahmat. Adashmasam bizda hozir 3 daqiqa vaqtimiz qoldi Muzaffar aka. Imkon boricha so'nggi qo'ng'iroqlarni qabul qilishda davom etamiz. Ma'lumot o'rnida aytib o'taman, bizning ko'rsatuvimiz har payshanba soat 18:15 dan boshlab jonli efirga uzatiladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz jonli efirdasiz, advokatimizga savolingizni berishingiz mumkin, faqat tezroq. Advokatdan telefon qilyapman. Dadam 2 yil o'lib ketgan. Xo'p. Undan keyin
enam nomiga merosxo'r bo'lgan, hali opog'im o'tgandan keyin enamning nomiga o'tish kerak bo'lgan. Uy merosxo'rlar qo'l qo'yish kerak ekan. Xo'p. Keyin uyni bo'lishdi o'sha. O'sha bo'lishdi, bizni chaqirmadi ham notariusga, hech narsa qilmay shunda uy o'tib ketdi. Siz dadangiz ulushi bo'lganmi u yerda? Ha, onam hozir propiskada turadi shu yerda. Hozirgi shu bo'lingan joyda propiskada turadi. Yo, otangizni nimasi bo'yichami bu yerda? Ha, otam ashaga uylangan, birinchi tushgan, ashaga kelin bo'lib meni onam tushgan kelin. Uy kimning nomida bo'lgan? Opog'imning nomida bo'lgan. Opog'ingizlar o'tib ketishganmidi? Ha, o'tib ketgan. Merosxo'rlar siz dadangizni ulushini ajratmasdan o'zlari bo'lishib olgan. Shunaqa bo'lyaptimi hozir? Ha, shunaqa bo'lyapti. Ha, bo'lmasa bu ham yozib qo'yamiz. Sizni ham raqamingizni olib qolyapmiz. Sizlarda qanaqa hujjat bor hozir bu bo'yicha? Bu bo'yicha onam hozir zakis qog'ozi bor, ashida propiskada turadi hozirgacha. Ashi kelin bo'lib tushgan paytda hozirgacha propiskada turadi. Ha, bog'lanib batafsil nima qilaman, ma'lumot olib turib keyin sizlarga tushuntiraman keyin nima qilishligini. Salomat bo'ling, rahmat. Bu so'nggi qo'ng'iroq edi aziz teletomoshabinlar. Bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetib boryapti. Sizlar bilan keyingi payshanba oqshomida ko'rishguncha deb qolamiz. Advokatimizni shaxsan o'zlarining telefon raqamlarini yozib olishingiz mumkin. 91 kodi bilan 657 09 33 raqamlariga qo'ng'iroq qiling va undan tashqari bizni Ruxsor telekanalida payshanba oqshomida to'g'ridan-to'g'ri jonli efirda tomosha qilish imkoniyatiga egasiz. Huquqiy masalalarda o'zingizni qiynab kelayotgan savollar bo'lsa, biz kutamiz qo'ng'iroqlaringizni. Qo'ng'iroq qilish mutlaqo bepul va undan tashqari bizni xalqaro maydonda ijtimoiy tarmoqlarimizda tomosha qilayotgan chet eldagi yurtdoshlarimiz, sizlar ham kommentariy bo'limiga bemalol savollaringizni yozib qoldiring. YouTube ijtimoiy tarmog'imizda ko'rsatuvimiz to'liq shakli joylanib boriladi. Ko'rsatuvlarimiz davomida albatta ushbu savollarga ham e'tibor qaratamiz. Keyingi payshanbada ko'rishguncha deb qolamiz. Muzaffar aka, xayrlashishingiz mumkin. Rahmat, salomat bo'linglar, e'tiborlaring uchun. Kimda qanaqa huquqiy masalalar bo'ladigan bo'lsa, keyingi efirimizda murojaat qilishlaring mumkin. Sizlarga huquqlaringni himoya qilish bo'yicha tushuntirishlar beramiz. Salomat bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling. Ko'rishguncha keyingi payshanbada.